Assalomu alaykum, guruh xizmatchilari. Mana bugun bizlar ishni yakunladik. Bitta gaz plita, рабочий stol, мойка cha, yana рабочий stol, qozoncha, mangalcha, tagiga tandiri bilan. Bitta 60 talik qozon, 100 talik qozon, bitta kattagina рабочий stol. Bu yerga gazlarni ham установка qilib berdik, guruh xizmatchilari. Gaz bu yerga muammo emas. Bitta tutun tortish jarayonlari. Guruh xizmatchilari. Tutun tortish jarayonlari. Marhamat. Tortish jarayonlari. Qaysi bu? Chiqamishda yurish. Zo'r. Chiki chikimi? Chiki chiki. Ya sohibxona akashon uchdi ma'qulmi? Ma'qul. Nimaga aytishmo? Dastan dardan ardan конкретный, четкий. Zo'r. Zo'r. Ayni zetash mizayba. Ayni zo'r. Shmo nimaga ustobo? Ana sharitashon zo'r. Chiki chiki amish. Ha? Tumaganman. Asadbek chito? Chiki chikimi? Tamom.